Aqlli bo'lib yashamang. Ozgina o'zingizni jinnilikka solib oling. Aqllilik ko'payib ketsin. Shundan asrasin. Sa'diy Sheroziy shunday dedi: "Bir bemorga yig'lab chiqqan bir odam, tavba, erta tongda o'lib qoldi. Boyagi bemor esa sog'ayib ketdi. Anchalar zo'r chopqir ot yarim yo'lda jon taslim etdi. Qattagidir cho'loq eshaklar esa manziliga yetdi. Shundan asrasin." Mani ham shartlarim bor. Bir oy davomida shu shartlarimni bajarishingiz kerak bo'ladi. Shuni o'zi yetadi. Yaxshi. Manga sizni kompaniyangizdagi 30% aksiyalar kerak emas. Xo'sh, nima xohlaysan? Shartlarimni bajarib bo'lganingizdan keyin men siz bilan shunchaki ajrashaman. Yaxshi. Men roziman. Kelishdik. Mana bu shartlarni qara. Juda g'alati. Man har kuni uni qo'limda ko'tarib uyga olib kirarmishman. Ikkinchisi, har kun har xil ovqatlarni aynan shu qo'llarim bilan ularga yedirar ekanman. Mana shu shartlarni chiroyli qilib bajarib bersam, san maniki bo'lasan. Nega hayollaring buncha parishon? Go'zal qiz ko'rmadim sendayin o'ychi. Men seni sevaman, sevgimga ishon. Qani bir jilmaygin, qani bir kulchi. Bag'rimga bosh qo'yib eshit yuragim. Yagonam, bir donam o'zing keragim. Yolg'izim, tengsizim, go'zal malagim. Qani bir jilmaygin, qani bir kulchi. Men seni sevaman, sevgimga ishon. Senga aytgan har bir so'zimga ishon. Ko'zingga boqib turgan ko'zimga ishon. Men seni sevaman, sevaman. Men seni sevaman, sevgimga ishon. Senga aytgan har bir so'zimga ishon. Ko'zingga boqib turgan ko'zimga ishon. Men seni sevaman, sevaman. Seni ranjitdimmi bilib yo bilmay? Tabassum hadya et, yuragim tilmay. Mana ado qilmay, mani zor qilmay. Qani bir jilmaygin, qani bir kulchi. Qovoq solib yurding qanchadir oylar. Bu oylar dilimga mahzunlik joylar. Bir telba kun sanab kulishing poylar. Qani bir jilmaygin, qani bir kulchi. Bag'rimga bosh qo'yib eshit yuragim. Yagonam, bir donam o'zing keragim. Yolg'izim, tengsizim, go'zal malagim. Qani bir jilmaygin, qani bir kulchi. Man oilamdan voz kechib, san bilan yasholmas ekanman. Ifora manga bergan bir oylik shartlar davomida oila qanchalik muqaddas ekanligini man tushunib yetdim. Iltimos sandan, boshqa mani bezovta qilma. Sog' bo'l. Seni sevaman, sevgimga ishon. Senga aytgan har bir so'zimga ishon. Ko'zingga boqib turgan ko'zimga ishon. Men seni sevaman, sevaman. Men seni sevaman, sevgimga ishon. Senga aytgan har bir so'zimga ishon. Ko'zingga boqib turgan ko'zimga ishon. Men seni sevaman, sevaman. Alloh sabr bersin. Ayolingizni asrab qololmadik. Bardam bo'ling. Doktor, shoshmang, nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Nimalar deyapsiz, doktor? Hazillashdim deng. Yo'q, hazillashganim yo'q. Biz qo'ldan kelganini qildik. Ifhoringni quchsam bo'ldi bas. Ayolingiz miyasida o'simta bor ekan. Qolsam bo'ldi bas. Avvalroq bilganimizda balki asrab qolarmidik. Ko'zlaringni ko'rsam bo'ldi.